assalomu alaykum hammaga hammaga yaxshi kayfiyat tilayman mana shunaqa yumshoqqina chiroyli mazali shirinlik tayyorlash retsepti bilan sizlar bilan bo'lishmoqchiman buning uchun ortiqcha murakkab masalliqlar ketmaydi juda ham oddiy oson tayyorlanadi avval 200 yuz qatiqqa yarim choy qoshiq iste'mol sodasi solib yaxshilab ikki uch daqiqa aralashtiramiz juda zo'r ko'pirarkan buni men birinchi marta tajribamdan o'tkazdim astaroq qilib videoga yaqinlashtirib ko'rsatdim lekin unchalik yaxshi ko'rinmadi mana shu ketma ketlikda tayyorlaymiz Narsalarni, masalliqlar solamiz xamir qorib olamiz o'rtacha yumshoqlikda xamir bo'ladi qanaqa yumshoqlikda bo'lganini ham ko'rsatib o'tdim menda qo'lga yopishadigan ozgina qo'lga yopishadigan xamir hosil bo'ldi mana unni ham solib avval qoshiqda aralashtiramiz va keyin qo'limizda yaxshilab mushtlab mushtlab xamir qovurib olamiz mana ko'rishlaringiz mumkin qo'lga ham yopishadigan holatda ozgina yumshoq holatda xamir bo'ldi bu retseptni albatta men internetdan oldim va birinchi marta tayyorlab ko'rdim birinchi martani o'zida yaxshi chiqdi chiroyli mazali chiqdi faqat ozgina yopishadigan bo'lgani uchun birinchi uh, zuvalachani yoyishda işte biroz qiyinchilik bo'ldi keyingilarida un sepib yoyganim uchun deyarli qiyinchilik tug'dirmadi yarim soat tindirilgan xamirlarni olib yoyishni işte boshlaymiz yoyib olamiz va рогалик tayyorlab olamiz kesib e'tibor qilishlaringiz mumkin pichoqda kesilayotganda ham pichoqqa ham biroz yopishgan shu tariqa mana xamirlarni yoyib oldik yoyayotganda ikkinchisida ko'rsatdim ozgina un sepib yoydim men pavidla olmali jem ishlatdim xohlagan nachinkani siz ishlatishingiz mumkin suvi chiqib ketmasligi uchun ozgina sizgichga sizdirib qo'ydim pavidlarni mana shunaqa qilib purab purab chekkalarini bostirib bostirib o'rasak chiqib ketmaydi menda umuman jem tashqariga chiqib ketgani yo'q аккуратный bo'lib chiqdi duxovkadanham ikkinchisini mana un sepib yoydim judayam oson chiroyli xamir bo'ldi yoyilishi ham judayam oson bo'ldi shu o'rinda shuni aytib ki judayam har doim uyida pishiriqlar pishirishga vaqti yoki sharoiti yo'q bo'lgan insonlar meni kanalimni kuzatishlaringizni tavsiya qilaman chunki o'zim ham shunaqa shular jumlasidanman tez tez mazali shirinliklar tayyorlashga vaqt bo'lmaydi ba'zi payti shuning uchun ham ba'zida qilgan xatolar bu safar tayyorlaganda o'zi esdan chiqib ketadi shuning uchun ham videolar qilib ham o'zimga foydali ham boshqa insonlarga foydali bo'ladi degan umidda videolar tayyorlashga qaror qildim birinchi marta tayyorlab ko'rib xato kamchiliklarimni albatta yozib qoldiraman sizlarda bu safar o'zim tayyorlaganimda ham bu xatoliklar takrorlanmasligi uchun chiroyli bo'lib pishib chiqdi yigirma yigirma besh daqiqada bir yuz sakson gradus pechkada pishib chiqdi saxarni pudraga issiq holatida solib mana shunaqa qilib aralashtirib olsak o'zi pudra yopishar ekan chiroyli mazali shirinliklar tayyor bo'ldi aslida retseptida ikki yuz gramm smetana deyilgandi men uyda qatiq bo'lgani uchun qatiqdan foydalandim judayam yumshoq emas lekin yaxshigina o'rtacha yumshoqlikdagi shirinlik bo'ldi bir kunga qolmasdan tugab ketdi hammaga yaxshi kayfiyat tilayman omad